Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, aka-ukalar. Mana navbatdagi navigasimiz Toshkentga 3 qahramonga olib kelib o'rnatdik. Navigasimizni shu ko'rinish razmeri eni 6,5 metr, uzunasi 13 metr bo'ldi. Bu tomoni uzunligi 20 metr, eni 5 metr bo'ldi. Stoykalarimiz 8x8 7. Xorilarimiz 4x4 7. Firmalarimiz 4x2 7 stena tayyorlab berganmiz. Kimga shunday naves xizmati kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Bu navesimiz shumkali naves deyiladi. Xo'p, shumkali deyishdan maqsadimiz shu issiq kunlarda, quyoshli kunlarda quyosh o'tkazmaslik, issiqni o'tkazmaslik maqsadida. Shu birinchi faner tashlayapmiz, keyin mana falgani tashlayapmiz. Falga tashlasak kvadrat 300 ming so'mdan chiqadi. Agar steklovat tashlash kerak bo'lsa, navesimizni 1 kvadrati 320 ming so'mga aylanadi. Sababi bu steklavatamiz ozgina falgaga qaraganda qimmat chiqqanligi sabab 320 ming so'm bo'ladi. Mana hovliga joyida qilib bemalol bunday naveslar tagida quyoshli kunlarda ham xotirjam o'tirishlari mumkin. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani. Xo'p, razmerni aytib o'tdik. 13 metrga eni 6,5 metr, bu tomoni 20 metrga eni 5 metr, общий kvadrati 198 kvadrat. 320 ming so'mdan 62 million so'mga Toshkent 3 qahramonga olib kelib, dostavka uстановka shu narx ichida bo'ldi. Albatta sliflari bu narx ichiga kirmaydi. Sliflarini metrini 45 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Agar xo'p desalaring, bo'lmasa boshqa usta olib kelib qo'ydirib olishlaring mumkin. Biz navesimizni narxi aytib o'tyapmiz. 300 ming so'mdan 320 ming so'mgacha shumkali bo'ladi. 300 ming so'mligi falga bo'ladi. 320 ming so'mligi steklovat qo'yiladi shu. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomer qoldiramiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.